Assalomu alaykum aziz kuzatuvchilar. Ayni damda biz Hilton Tashkent City mehmonxonasidamiz. Bugun bu yerda yangi Engelberg 7600 taqdimoti bo'lib o'tmoqda. Tashrif buyurgan mehmonlar mazkur mahsulot bilan yaqindan tanishib, u haqida to'liqroq ma'lumotga ega bo'lishadi. Taqdimot marosimini rasman ochib deya e'lon qilamiz. Mana shu gulroz qarsaklarni jalb qilamiz. Engelberg 7600 yangi PVH ROM seriyasi 3, 2, 1. Bu yangi Engelberg Premium seriyamiz uchun yangi seriya profili bo'ladi va bu seriyada A klass profili bo'lgani uchun juda yuksak mustahkamlik darajasiga ega. Shuni biza video orqali yoritib berdik. Bu seriyaning afzalliklari 6 kamerali. Shovqinni o'tkazish darajasi kam. Shu issiq sovuqni o'tkazmasligi, elektr tejamkorligi. Hozir mana taqdimot davomida bu seriya uchun 4 ta yangi rang kiritganmiz. Bugungi taqdimotimizni ko'rib turganingizdek zo'r o'tdi. Biz respublikadan 400 ga yaqin hamkor mijozlarimiz ishtirok etishdi. Bu 7600 seriyamizni ustida biz 2 yilga yaqin ishladik Zovut bilan birgalikda. Bu yangi seriya o'zini zamonaviy dizaynligi, yuqori interyerligi bilan ko'plab mijozlarning talablaridan kelib chiqqan holatda yaratilgan seriya. Faqatgina seriyani o'zini emas, aksessuarlarni, laminat plyonkalarni ham yangilik qilganmiz. Yevropadan laminat hamkorlarimiz ham tashrif buyurishgan, ular ham o'zlarining prezentatsiya va ranglar haqida to'liqroq ma'lumot berishdi. Hali amalga oshirilmagan crash testlarni qildik va hozir ko'p hamkor mijozlarimiz zakaz bersak bo'ladimi, zakazlarni qabul qilsak bo'ladimi savollar berishdi, boshqa qilishdi. Xudo xolisa ertadan ilk savdolarimizni yo'lga qo'yamiz. Bugungi taqdimot a'lo darajada o'tyapti. Ya'ni bugungi 7600 Engelberg seriyamiz ancha mukammal chiqqan. Bugungi kunda premium mahsulotlarga talab borgan sari kuchayib boryapti. Bu tendensiyani albatta Engelberg brendi ostida ketyapti. Aynan 7600 Engelbergni bozor juda chaqqon bo'ladi deb o'ylaymiz. Narxlari borasida o'ylaymanki, bozor bor. Aynan premium kачествоni haqiqiy narxi deb hisoblaymiz. Afzallik tomonlarini oladigan bo'lsak, profilni kombinatsiya qilib ishlatsa bo'ladi. Har qanaqa mijozga har xil holatda yondashsa bo'ladigan. Sifat borasida crash testlarda o'zi aytib turibdi, qanaqaligini. Zo'r, menimcha dahshat. Narx borasida ham deyarli katta farq yo'q ekanda. Profilda o'zgarishlar katta, premium klass, ranglar yangi zamonaviy ko'rinishda bo'lganligi uchun menimcha bozorda savdosi chaqqon bo'ladi. Bugun bizni taqdirlashda Engelberg savdosini oshirganimiz uchun rahmat. Bu uchun Akfa bilan 22 yildan beri hamkorlik qilamiz. Sodiq mijozlardan biri biza. Asosan sifatga biza ishlaymiz. Sifatli mahsulot bo'lganligi uchun sifatli narsa chiqarib bilamiz. Shu uchun premium mijozlarimizga bemalol qo'rqmasdan eshik romlarini montaj qilib berib bilamiz. Bundan keyingi rejalar obyomni ko'paytirib, fabrikani kattalashtirish, xudo xolasa. Akfaga kattakon rahmat. Birga ishlaganimizdan xursandmiz. Shuncha arzimagan xizmatlaringizni ham taqdirlashgan ekan. Rahmat kattakon. Avion bo'yicha ikkinchi o'rinni olgan ekanmiz. Mamnunman birga ishlaganimizdan. Zo'r sistema chiqarishgan ekan. Plasmasdan 7600 Engelbergdan chiqarishgan ekan. Xudo xolasa buni ustida ham yaxshilab ishlab, savdoni bundan ham oshirishga harakat qilamiz.